Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana bitta xonamizni oboyini boshladik. Mana bir ozginchasini bitta xonani pastki yarmini qildik. Mana usta, universal usta Sobir aka ishlayapti mana. Mana hamma tomoni stiklari zo'r. Oboyni sifatiga javob beramiz. Mana zakazlar bo'lsa kanalimizga obuna bo'lasizlar, layk bosasizlar. Mana oboy. Biz layk so'ramaymiz dedik. Layk bo'lsa bosaverasizlar mana. Oboy zo'r chiqdi, yomon emas. Stiklari umuman bilinmaydi. Printslarni qilamiz buni ertaga xudo xohlasa. Sizlarga tugagandan keyin yana ma'lumot beramiz. Qisqacha mana buncha joyimiz bor hali, ertaga tugaydi xudo xohlasa. Ertaga tugasa man sizlarga aloqaga chiqamiz. Tashlaymiz internetga yana. Kanalimizga obuna bo'linglar, layk bosinglar mana. Mana ketyapti mana oboy. Mana burchaklar zo'r bo'lgan. Yaxshi chiqdi. Mana Sobir usta ishlayapti.